Elhamdülillahi, elhamdülillahi, es-salatu ve's-selamu ala Resulillahi, emma ba'du. Muhterem Ahl-i İslam, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a hamd olsun, yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Mene hıftan namazlarını okuduk, hemimiz toplanıp bugün gün tügedi. Allah'ım, her tünni, her künni, her tanni özün ne zikrin bilen ötkezişini nasip etken, olmasına ilacı yok, ketmesine imkanı. Bunu bette oturgenlerge ispat kılışka hacetmez, her günü gözümüzü aldı de ki, ey Allah'ım, oşel halet bizge yetse, imanımızı vergin, mumin Müslüman eğer yelkesige olsa, Allah'ım rahmet kısın, degen dualardan berçege nasip etkin. Saniyen Hazret Peygamberimizge, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavatı ve selamlarımız olsun. Muhteremezler, İmam el-Bukhari Hazretlerine el-Edeb el-Mufrat eserlerinden hadislerine etişte devam etemiz. Demek bugün 19. bab. Babu birrul valideyni ba'de mevtihime deyip namlanadı. Atananı ötkellerden kegin yaşlılık kılıçlik hakkıda. Aldığı bablarda otaga yaxshilik qilish, onaga yaxshilik qilish, har ikkovlarga yaxshilik qilish, mana shu mavzular kelib turib, endi savol. O'tganlardan keyinchi, o'tganlardan keyin ham yaxshilik qilinadimi? Hadis. An Abi Usayd radhiyallahu anhu. Malik ibn Rabi'ah as-Sa'idiy رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال رجل يا رسول الله هل بقي من بر أبوي شيء بعد موتهما أبرهما قال نعم خصال أربع الدعاء لهما والاستغفار لهما وإنفاض عهدهما وإكرام صديقهما صديقهما وصلة الرحم التي لا رحم لك إلا من قبلها رواه البخاري أبي أسيد مالك ابن ربيع الصاعدي رضي الله عنه أيتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم بلن برج إيدوك برج أترجندوك Bir kişi kelib Rasulullohga dedi. Ey Allohning Rasuli, ota-onamni o'tganlaridan keyin ham ular to'g'risida yaxshilik qilish menga qolganmi? Ularga yaxshilik qilsam bo'ladimi? Hamma mo'minga tegishli bu. Hop, borlarida xizmat qilamiz. Mayli, bir pehla choy, bir-birdan non. O'tganlardan keyin nima qilamiz? O'tganlardan keyin O'tganlardan keyin ham yaxshilik qilsak bo'ladimi? Ey Allohning Rasuli, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahmat etadilar. Ha dedilar. To'rtta xislat bor dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilish to'rtta yo'li bor ekan o'tganlardan keyin. Birinchisini aytdilar. Ularni haqqiga duo qilmoqliq dedilar. Ikkinchisini aytdilar. Ularni ikkovlarga istig'for aytmoqliq dedilar. Ey birodarlar, ko'mib ketamiz u otamizni, onamizni. Ana shu yerdan boshlanadi. Hamma ketgandan keyin qaytadi farzand orqasiga. Ota-onasiga istig'for aytishni boshlaydi. Uchinchisini aytdilar. Va infoz ahdihima. Ular bergan va'dalarni, ular boshlagan ishni poyoniga yetkazish. Otamiz, onamiz bir ishni boshlab qo'ygan bo'lsalar, shuni poyoniga yetkazish. Birovga bir narsalarni va'da qilgan bo'lsalar, uni poyoniga yetkazish. To'rtinchisini aytdilar. Ota-onang tomonidan senga yaqin bo'lganlarga siylay rahim qilish. Ona tomonidan xolaga, tog'aga, ota tomonidan amakiga, ammaga, shular tomoniga yaxshilik qilish. Ota o'tganlardan keyin, ona o'tganlardan keyin qilingan yaxshilik bilan teng ekan. Minglagan odamni chaqirib osh berolmas. Minglagan odamni chaqirib osh berolmas. Bir yuzlagan odamni ham to'plalmas.
Aka-ukasini to'plab, opa-singlisini to'plab, amma-xolasini to'plab, shularni duosini olib qo'ysa, shuni o'zi katta gap ekan. E mo'min, nima qilasan o'zingni qiynab? Akang bormi, ukangchi, opangchi, singlingchi, xolangchi, tog'angchi bormi, amakingchi? E chaqir o'shalarni. Ikki og'iz duo qil. Mana shuni o'zi ulug' yaxshilik ekan. 36-chi hadis ketidagini ham o'qib qo'yaylik. An Abi Hurayra radhiyallahu anhu qol turfa'u lil mayyit ba'da mawtihi darajatuhu fa yaqul ya rab ayyu shay'in hadhihi fa yuqalu waladuka istaghfara laka. Abu Hurayra radhiyallahu anhu aytadilar. Olam barzax olamida mayyitlarni ruhlarni ba'zilarini darajatlari ko'tarilib qoladi. Daraja mana shu odamlar o'tirgan bo'lsa mana zina mana shu bir daraja odamlarga nisbatan. Dunyoda o'zini darajasi bor. Harbiylarni ham darajasi bor. Hammani qarangki, o'tganlarni ham darajati bor ekan. O'tganlarni, marhumlarni ba'zilari, ruhlarni ba'zilarini darajati ko'tarilib qolar ekan. Ular hayron bo'lib. Ey Allohim, ha bu qayerdan bu? Qana qilib o'zimdan o'zim darajam ko'tarilib qoldi? Ularga javob bo'lar ekan. Seni farzandlaringdan istig'forlar aytildi bugun senga. Ey birodarlar, otamni Alloh rahmat qilgin, onamni Alloh rahmat qilgin, otamni, onamni mag'firat qilgin desak, u yoqda darajatlari ko'tarilib qolar ekan. Jaloliddin Suyutiyda bir hadis kelgan. Barzax olamida, ruhlar olamida hazil mutoyiba yo'q ekan. Hamma ma'yus turar ekan. Ba'zilari shod bo'lar ekan, qolganlari. Nega siz shodsiz? Nega siz xursandsiz? Undan javob bo'lar ekan. Meni farzandlarimdan bugun istig'forlar kelgan uyimdan. Meni farzandlarimdan bugun duolar kelgan uyimdan. Shundan shodman, shundan xursandman. Xulosa, birodarlar. O'lding, o'chding masaka. Ota o'lganlardan keyin ham, ona o'lganlardan keyin ham qilinadigan ishlar esimizdan chiqmasin ekan. Hayyom aytadilar. Bozorda bir kulol ko'rsatib hunar, bir bo'lak xom loyni tepib pishtar. Loy ingrab aytadi. Hoy sekirroq tep, men ham sendek kulol edim birodar deydi. Birodarlar, o'tgan otalarimizni, onalarimizni biz qandoq duo qilsak, qandoq ularga istig'for aytsak, avlodlardan shunaqa e'tibor qaytar ekan. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Allohim, otalarimizni, onalarimizni mag'firat etgin, rahmat etgin. Qolgan salomat yurgan ota-onalarimizni umrlarini uzun etgin, iymonlarini basalomat etgin. Shoyat janob Rasulullohning hadislari quloqlarga kirib qalblarda jo bo'lib qolsa, shoyat ota-onalarimizni yo'qlab, ularni duo qilib istig'for aytib yursak, shoyat ularning ruhlari shod bo'lsa, oxiratlari obod bo'lsa, qolganlarimiz salomatda bo'laylik. Allohim, bayting qurilyapti. Baytinga moddiy, ma'naviy hissa qo'shayotgan mu'minlardan, mu'minotlardan buni qabul etgin. Bizga ham hissa qo'shmoq nasib etgin. Bizga ham savob etmoq nasib etgin. Yana bomdodlar, yana zikrlar, yana duolar, yana jamoatlarga yetkazgin. Va sallallohu ala sayyidina va maulana Muhammadin bi fadlika va karamik bi rahmatika ya rahmur rahim. Assalomu alaykum va rahmatulloh.